Ahmadjon Sulaymonov, Mehmash kompaniyasining direktor o'rinbosari. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yangi yilingiz bilan. Sizni ham tabriklayman. Demak, suhbatni savollardan boshlasak, 2015-yilda shurup va samarezlarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan Mehmash kompaniyasi 2018-yilda mutlaqo yangi shurup liniyasini, yangi texnologiyani joriy qildi va aniq shunday bir ma'lumotga egamizki, quruvchilar tomonidan ushbu yangi mahsulotlar a'lo darajada qabul qilindi. Buning siri nimada? O'zbekistonda muvaffaqiyatga erishishni xohlagan har bir korxona o'z oldiga aniq maqsad belgilab olishi lozim. Daromadni ustun qilib emas, balki jahon bozorida ham o'z nomiga ega bo'ladigan, o'z o'rniga ega bo'ladigan bir milliy mo'jiza yoki brend mahsulotni yaratishni oliy maqsad qilib qo'yish kerak. Shundagina daromad ham bo'ladi va korxona o'z tarixiga ham ega bo'lishni boshlaydi. Biz aynan shu yo'lni tanladik. Mana hozirgi kunda qo'rqmay aytishimiz mumkinki, bizni chiqarayotgan mahsulotimizning sifati jahon har qanday shu biz kabi chiqarayotgan mahsulotlarni sifatidan qolishmaydi. Qolaversa ustunlik jihatiga ham ega. Qanday ustunlik jihatlarini ayta olasiz? Ustunlik jihatlari birinchidan ustidagi qoplamalari yangicha texnologiya bo'yicha amalga oshiriladi. Bundan tashqari sifatni biz 100% aniq belgilashimiz uchun to'liq nazoratdan o'tkazamiz. Umuman olganda bizni yangi turdagi mahsulotlarimiz mijozlar tomonidan juda yaxshi kutib olindi. Biz hozir shu yangi liniyani ishga tushirish bilan zink xrom qoplamali yangi turdagi shurup samarezlar, xususan tom uchun, tunukalar uchun, alyuminiy profillar uchun, mebel sohasida ishlatiladigan va boshqa turdagi mahsulotlarni ishlab chiqarishni boshladik. Bu mahsulotlarga bozorda juda talab katta hozirgi kunda. Mijozlarimiz allaqachon bu mahsulotimizni sinab ko'rishdi va kutilgandan ham sifati aloroq ekanligini ta'kidlashdi. Mijozlar-ku sizning mahsulotingizning sifatini sinashadi. Biz ham sinalganlarini aholiga taqdim qilib kelganmiz. Ammo siz iste'molchilarga mahsulotingizni havola qilishdan avval sifat nazoratini qanday amalga oshirishingiz borasida ham o'zingiz aytib o'tsangiz. Korxonamizda sifatni nazorat qilish to'la yo'lga qo'yilgan. Buning uchun biz alohida laboratoriya tashkil qilganmiz. Laboratoriyamiz Yaponiyada ishlab chiqarilgan uskunalar bilan jihozlangan bo'lib, ishlab chiqarishning har bir bosqichida sifat nazorati amalga oshiriladi. Sifat nazoratidan ijobiy ravishda o'tgan mahsulotlar qadoqlashga beriladi va undan so'ng mijozlarga yetkazib beriladi. Keling endi Mehmash kompaniyasining yil sarhisobiga e'tibor qaratsak, 2018-yilda shurup mahsulotlarining qancha hajmi aholiga taqdim qilindi? 2018-yilda 10 ming tonnaga yaqin mahsulot ishlab chiqardik. Shundan 80% ichki bozorda sotilgan bo'lsa, 20% eksportga, ya'ni xorijiy davlatlarga chiqarildi. Menimcha 2019-yilda ishlab chiqarish hajmi ko'proq va yangi yilga rejalar ham puxta bo'lsa kerak. Hozirgi kunda O'zbekistonda bor ehtiyojga yetarli darajada mahsulot ishlab chiqaryapmiz. Undan ortganini eksportga yo'naltirganmiz. Kelgusida boshqa turdagi shurup va samarez mahsulotlari, shuningdek bold gaykalarni ishlab chiqarishni reja qilganmiz. Xususan 2019-yilda jahon standartlari asosida turli quvvat sinfiga ega bo'lgan bold gaykalarni ishlab chiqarishni reja qildik. O'ylaymizki, 2019-yilda ishlab chiqarish hajmimiz 15 ming tonnaga yetadi. Ayni paytda iste'molchilaringiz va butun O'zbekiston xalqi uchun yangi yil tabrigini yo'llasangiz. Barchaga 2019-yil omadli va barakotli yil bo'lib kirib kelsin. Har biringiz yuzingizdan tabassum arimasin. Har bir tadbirkor 2019-yilda, yangi yilda yangi marralarga yetishsin. Mehmash korxonasi ham o'z navbatida mijozlari uchun o'z rivojlanishidan to'xtamaydi. 10 yillik mahorat va tajribaga ega bo'lgan, nafaqat ichki bozor balki tashqi bozor iste'molchilarini ham qamrab olgan Mehmash kompaniyasi yildan yilga tezlik bilan rivojlanib, qator muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritmoqda va yangi 2019-yil uchun ham katta ishonch bilan yirik loyihalarga bitimlar tuzmoqda. Nima uchun katta ishonch bilan degan savolga esa albatta mahsulotlarning a'lo sifati va doim so'nggi texnologiyani qo'llashga intilishi deya javob bera olamiz. Korxona so'nggi paytda Tayvan texnologiyasi asosida tayyorlanadigan mahsulotlarni ishlab chiqarish hajmini keskin oshirib, shurup va samarezlarning mutlaqo yangicha turlarini o'zlashtirdi va bu bilan tabiiyki, qurilish sohasidagi o'zining o'rnini yaxshigina mustahkamlab oldi. Avtomatizirovanное оборудование ведущих марок Тайваня на сегодняшний день считается одним из самых востребованных в мире. На заводе Мехмаш такое оборудование установлено на технологической линии от производства стальной проволоки до упаковки готовой продукции. Следует отметить, что именно Мехмаш – единственная в стране компания, которая освоила полный цикл производства строительных шурупов.
MyShop vazifasi xaridorni tovarni sotib olishga majburlash emas, balki sotib olish sabablarini keltirib berish bo'lgani bois ham biz Mehmash kompaniyasi va uning mahsulotlarining bor sifati haqida ro'y-ro'st haqiqatni so'zlab kelganmiz. Shu qatori aynan Mehmash korxonasining barcha shurup va samarez mahsulotlari tinklash va fosfatlash jarayonidan o'tishini, bu esa ularning korroziyaga chidamli bo'lishini, ya'ni aslo zanglamasligini ham yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchimiz. Саморезы с острым концом для работ с гипсокартоном. Саморезы с пресс-шайбой, используемые для крепления оргалита, фанеры и листовой стали. В данном случае пресс-шайба защищает материал от продавливания. Саморезы с пресс-шайбой отличаются полусферической головкой с крестообразным шлицем. Такая форма позволяет при монтаже максимально прижать листовой материал к основанию. Шурупы с шестигранной головкой очень хорошо подходят для крепления кровельных материалов из металла и настенных покрытий. Еще одной отличительной чертой данных крепеж изделий является возможность заводской покраски крышки и шайбы самореза под цвет профнастила. Это, в свою очередь, предотвращает цветовую разницу между креплением и кровельным материалом. Турли дарахт элементлердан тортып, гипсокартон, пластик, металл, бетон, том коплямаларды мустахкемлеучи Мехмаш шуруп ва саморез махсулотлары харидорге тортык кылынышдан аввал корхонанын хусусий лабораториясында етук мутахассислар ва заманави ускуналар ярдамыда сынавдан өткөзүлөдү. Шундай экен, 2019 жылдагы катта бунёткорлук ishlaringizni sifati sinalgan Mehmash mahsulotlari bilan boshlang. Axir Mehmash sifatning mohirona ko'rinishini o'zida mujassam etgan kompaniyadir.